Yil oxirigacha Samsung'dan 5G'ni qo'llab-quvvatlaydigan A16 smartfonni taqdim etiladi. Hozirda ushbu smartfonning ba'zi texnik xususiyatlari ma'lum. Bugungi videoda shu haqida gaplashamiz. Joriy yilning oxiriga qadar Samsung kompaniyasi 5G aloqa tarmoqlarini qo'llab-quvvatlaydigan hamyonbop smartfon Samsung Galaxy A16 modelini taqdim etishi mumkin. Yangi mahsulot 200 eurodan past narxda taklif etiladi. Shunday qilib Samsung hatto arzon smartfonlarda ham asta-sekin 5G aloqa tarmoqlarini qo'llab-quvvatlaydigan modellarga o'tadi. Arzon narxdagi Samsung Galaxy A15 smartfonning keyingi avlodi 4G va 5G versiyalarida taqdim etiladi. 4G model MediaTek Helio G99 protsessori va 5G model esa MediaTek Dimensity 6100 Plus protsessori bilan ishlaydi. Samsung Galaxy A16 smartfoni 50 megapikselli asosiy kamera, 5 megapikselli va 2 megapiksel ruxsatli 3ta tasvir sensorlardan iborat asosiy kameraga ega bo'ladi. Selfie olish uchun esa 13 megapikselli kamera javobgar bo'ladi. Smartfon 5000 mAh soat sig'imli akkumulyator bilan quvvatlanadi. Batareya quvvati to'liq quvvatlanganda 1 kundan ortiq vaqtga yetadi. Shu bilan ushbu videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, like bosing, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring va videoni do'stlaringizga ham ulashing. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.